Bir qarashda ushbu dala maydoniga kunga boqar, makka jo'xori, qovun tarvuz ekilgan. Hammasi maromida parvarish qilinayotgandek tasavvur uyg'onadi. Lekin bu aldamchi tasavvur. Asl haqiqatni bilish uchun ichkariroq kirib borish kerak. 2023-yil 7-iyul kuni Oltiariq tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tezkor tadbir o'tkazdi. Ma'lum bo'lishicha, tumanning tinchlik mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan mana bu fuqaro siz tasvirda ko'rib turgan Jonibek qishlog'idagi fermer xo'jaligiga qarashli bog'dorchilikka ajratilgan yerning 3 gektarini ijaraga olib, qalampir va kartoshka ekinlarini ekkandek bo'lib, aslida mazkur hududda uzunligi 40 metr va eniga 5 metr bo'lgan yer maydoniga nasha giyohvand o'simligini ekib parvarishlab kelgan. Olingan tezkor ma'lumotlarga ko'ra, Jonibek mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Oybek Krom Ilyosbek fermer xo'jaligi dala maydoni xolis tashroqda ko'zga kechirilganda dala maydonini uzunligi 40 metr, eni 5 metr bo'lgan qismida nasha giyohvandlik moddasi o'xshash o'simlik borligi aniqlandi. Inson salomatligi kushandasi bo'lgan mazkur giyohvand o'simligi birma-bir sanoqdan o'tkazildi. 1405 tub zahri qotilni parvarishlayotgan ushbu kimsa o'z qilmishining huquqiy oqibatini anglab yetganmi? 2023-yil may oyida qalampir ekib, urug'ini noqonuniy bilganman. Bu narsa ichkariga birov kirmaydi, bilmaydi deb o'ylagandim. Ishchilar, xodimlar kelishi aniqlab olishdi buni. Boshqa takrorlanmaydi endi. Bu hali hammasi emas. Ushbu shaxsning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, 3 dona 1 litrlik, 1 dona 0.5 litrlik shisha idishlarda yashil rangli o'tkir hidli nasha giyohvand moddasiga o'xshash moddani o'z ixtiyori bilan taqdim qildi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ogoh bo'ling.